Diyora Keldiyorovani buyuk g'alabasi, O'zbekiston Olimpiya terma jamoasini uyatli mag'lubiyati va Realni ayyorlik transferlari. Bugungi dajestda ushbu mavzularni ko'rib chiqamiz. Boshlashimizdan oldin bizga albatta obuna bo'ling va kommentlarda izohlaringizni qoldiring. Biz esa ketdik. Diyora Keldiyorova 28-iyul kuni Parijdagi Olimpiya o'yinlarida dzyudo bo'yicha birinchi o'rinni oldi. Kimni yutdi? Finalda kosovalik Distria Krasnichi degan sportsmen qizni yutdi. Xullas, bundan qiziqarli fakt nima bo'ldi? Chorak finalda Diyora Keldiyorova yaponiyalik Utu Abe bilan janglashdi. Lekin Utu Abe o'tgan Olimpiya o'yinlarini chempioni hisoblanadi va 5 yildan beri ushbu dzyudochi yutqizmagan. Hech kimga yutqizmagan. Diyora Keldiyorova esa ushbu qizni kelib yiqitdi. Keyin Utu Abe yig'lavordi. Murabbiy shtabi hech kim uni tinchlatira olmadi. Judayam isterika bilan yig'ladi. Diyora Keldiyorova esa yarim finalga o'tdi. Yarim finaldan keyin esa mana finalga chiqib, kosovalik jangchini yutib, O'zbekiston kapilkasiga birinchi oltin medalini olib keldilar. Diyora Keldiyorova, katta rahmat. Timur, qanaqa faktlar bormi Diyora Keldiyorova bo'yicha? Albatta. Xullas, Diyora Keldiyorova 13-iyul 1998-yilda Samarqand viloyatida tug'ilgan. Yana qiziqarli faktlar. Diyora Keldiyorova O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetini tamomlagan va dzyudo bo'yicha katta dubulg'a turkumi kiruvchi birinchi o'zbekistonlik qiz hisoblanadi. Va 2022-yilda Diyora Keldiyorova Azamat Matyoqubov dzyudochi bilan turmush qurgan. Bunda olib qarasak, Olimpiya o'yinlarida O'zbekiston 10-ta, 20-ta medal yutadi har doim. Shu xulosa, O'zbekiston Olimpiya terma jamoasiga kiradigan barcha sportchilar bu yil rekord qo'yishgan son bo'yicha. 90-ta odam Olimpiya o'yinlariga ketdi Parijga. Bu rekord natija hisoblanadi O'zbekiston terma jamoasiga va o'ylashim bo'yicha bu gal 10-ta, 15-ta, balkim 20-ta, balkim 30-ta medalga ko'proq yutadi. Endi albatta hammasi tilla bo'lmaydi-ku. Xohlayman hammasi tilla bo'lishini, lekin maksimal pragmatik qarasak, ushbu vaziyat menimcha bir 20-ta 30-ta medal bo'lishi kerak. Faqatgina til emas, hammasi bo'lib. Lekin bu futbolga tegishli emas endi. Afsus, afsus, afsus. Ispaniyaga yutqizdik 2-1. Lekin Ispaniya bilan O'zbekiston yaxshi o'ynadi. Tan olish kerak. Rezultati yo'q-ku, Timur, baribir. Yo'q, lekin o'yin qiziq bo'ldi. Misr bilan bitta kutilmagan narsa bo'lib qoldi, avtogol. Sen yaxshi bilasan, shu futbolchi o'zini darvozasiga gol urishga programma qilinmagan futbolchi boshqani o'zini raqibini varadasiga gol urish kerak, to'g'rimi? I himoyachimiz Misrni futbolchisiga atilab tepgani yo'q-ku. Terma jamoaga savollar bor albatta. Nimaga xarakterini ko'rsatmadi? O'yin yaxshi bo'ldi o'zi yigit. Yaxshi bo'ldi, lekin realizatsiya kerak. Bizani Ispaniya bilan o'yinimiz ham nima penaltidan gol bo'ldi. O'yindan biz hali 2-ta o'yinda bitta ham gol urganimiz yo'q. Bu narsani to'g'rilasak agar zo'r bo'lar. Endi poyezd o'tib ketdi o'zi Timur. O'zbekiston guruhdan chiqmaydi. Dominikana bilan o'ynaymiz. Dominikanaga qarshi ushbu Olimpiya o'yinlarini eshigini tabaq qilib chiqib ketsak bo'ladi. Dominikanani 3-0 san juda optimistik o'ylaysan, потому что baribir rezultat yo'q-ku. O'zbekiston chiqmaydi guruhidan. Endi Dominikanani yutamizmi, yutmaymizmi, o'zi farqi yo'q. Lekin fanatlar uchun O'zbekiston baribir sostav zo'r-ku terma jamoamizda. Nega chiqmadik o'zi guruhidan? Hamma Diego Simeone'ning rejimini yoqadi-da, yotib oladi. Misr ham shunaqa yotib oldi. Просто biz o'tolmadik bu narsadan. Dalsh o'tish kerak edi. Harakat qilib bitta gol urganimizda imkoniyatlarimiz bo'lardi chorak finalga chiqishga. Dominikanani hozir ham minicha o'ynaganimizda ham o'tamiz, bemalol. Xullas O'zbekistonga nima bo'ldi? Tajriba yetishmadi. Albatta stress bo'ldi Ispaniya bilan o'yindan so'ng. Keyin bunaqa gol o'tkazgandan keyin albatta va omadsizlik. Bizda har doim omadsizlik bo'ladi. Har doim eng kerakli moment paytida omad ketadi bizda. Nimadir yetmayapti har. Ha, vot albatta vot kichkina nimadir mikro chistitsa yetmayapti O'zbekistonga. Nimagadir? O'zbekistonga shu narsa yetishmayapti. Lutfulla To'rayev menimcha. Lutfulla To'rayev o'yina berganida bormi? Da. Bu bizning Zidan. Lutfulla To'rayevni fintiga gap yo'q. Agarda Lutfulla To'rayev O'zbekiston Olimpiya terma jamoasida o'ynashni xohlasangiz, albatta kommentlarda yozing shuni. Lutfulla To'rayev, respekt. Mana qara, juda ham qiziqarli savol bor senga. Nimaga terma jamoalar titulli sponsorini qo'ymaydi? Nimaga titulli sponsori yo'q formalarida? Ma'lumki puli yo'q. Yo'q, bunda olib qarasang, treningovchi formalarida sponsor bor, lekin o'yinga chiqib o'ynaydigan formalarida sponsor yo'q. Bilasanmi nimaga? Nimaga? Chunki FIFA o'zini eksklyuziv reklamasini sotish uchun
hamma terma jamoalarga bu yerda reklama qilishni ruxsat bermadi. Lekin hozir bir xil jamoalarda, Romada misol uchun sponsor yo'q, titulli sponsor yo'q. Qanaqadir bilasanmi, hardkor brendlar yo'q, men ko'rmadim-da. Qanaqadir To'xtaniyoz misol uchun. Ha, To'xtaniyoz ota. To'xtaniyoz ota. Ha. Lekin terma jamoalar ushbu muammoni qanaqa qilib hal qilishdi? Fanatlarga sotadigan formalarda bu yerda albatta titulli sponsor yoziladi. Lekin o'yinga chiqadigan formalarda yo'q. Shunday. Real Madrid Mbappeni olganidan so'ng Barsa kimni oldi? Mbakke. Kim u? Xullas, Mamadou Mbakke. Los Angeles futbol klubida. Mbappe qarindosh. Yo'q, lekin bo'lishi mumkin. Senegallik Mbappeda ham afrikanskiy yildizlari bor. Da, Enzo so'ng ko'rdik. Enzo. Yo, borgan, bo'lishi mumkin. Familiyasida faqat bitta harf farqlanadi, bo'ldi. Mbakke. Xullas, Mbakke nima? MLS'da o'ynagan futbolchi. Ugo Lloris bilan bitta jamoada. Ugo Lloris ham hozir Los Angelesda o'ynayapti. Kommersiyalki transfer deb hisoblasa bo'ladi. Azgina o'ynatadimi, o'ynatmaydimi bilmadim. A, pozitsiya qanaqa? Himoyachi. A, vo, Mbakke against Mbappe. O'yinlardan oldin anu bo'ladi-ku, afishalar. Mbappe versus Mbakke. Chotki bo'ladi. Endi normal transferlar haqida gapiradigan bo'lsak, va biz yana ikkita ajoyib transferni guvoh bo'lishimiz mumkin. Birinchisi Trent Alexander-Arnold Liverpooldan Realga o'tishi mumkin. Tekinga va Alfonso Davis Bavariyadan Realga o'tishi mumkin. Ushbu ikkita futbolchida shartnoma bo'yicha 1 yil qoldi. Shartnomani uzaytirishmayapti. Trent Alexander-Arnoldni tushunsa bo'ladi, chunki Liverpoolga yangi murabbiy keldi. Nima bo'lishini bilmaydi. To'g'ri keladimi, kelmaydimi? Chunki himoyachi sifatida Trent baribir slabroq Walkerga qaraganda baribir. Balkim Arne Slotga aynan kuchli 10 himoyachi kerak. Shuni bilishimiz kerak. Real esa nimaga bu transferni qilmoqchi? Chunki Carvajal endi yosharmaydi. Har yil qariydi. E уже sekin-sekin mana zamina qidirishyapti Carvajalga. Chunki Carvajal ham Trent ham hujumkor himoyachilar. Real shu Marcelo ketganidan keyin chap himoyachilar bo'yicha qiynalib qoldi. Hozir mana Alfonso Davisni oladi, lekin Alfonso Davis ham ko'p jarohat oladi. Menga qang emas. Bundoq qarasak, Real juda ham ayyor transfer politika qilyapti. Chunki Alfonso Davis, Kylian Mbappe, Trent Alexander-Arnold, bu o'yinchilar endi Davis juda ham qimmat futbolchi, 100 milliondan oshib bo'ladi. Trent ham shu 100 million atrofida turadi. Kylian Mbappe 180 million turadimi? Oxirgi reyting bo'yicha, Transfermarkt reyting bo'yicha, xullas mana pachti 400 millionli futbolchilarni tekinga olyapti. Juventusdan kimdir keldimi mana shu Realga? Menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Sen o'zi kimsan? Men bilmadim. Menga ko'chadan tutib olishdi mani xullas. Sport haqida xabarlab borishing kerak deydi. Men sen o'sha ekspertsan, tushunmadim. Men bilmayman. Buni Instagramdagi kommentariy odamlar yaxshi biladi. Xullas, videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat sizga. Albatta bizga obuna bo'ling va fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Keyingi videoda ko'rishguncha.